Assalamu alaykum, hürmetli radyo anlıqıcılar. Bugünkü programımızda yazğıcı Abduvali Ali'nin Tuğluq Tömürxan namlıq 3 qismliq tarihi romanının birinci qismini anlatışını başlayımız. Men Tuğluq Tömür, Uluq bovam Çingizxon bilan igisiga sodiq qattiq qo'l Chag'atay xonning orzusiga varislik qilib, xumdak chechilib ketgan Chag'atay ulusini qorchug'i suratli qizil tug' ostiga uyul toshdak uyushtirishga qat'iy bel bog'ladim. Ey Qadir ega, bizlarni buyuk, haddi hisobsiz abadiy hayot egalariga aylantirg'iz. Biroq shuni esingdan chiqarmag'aysanki, Qur'onning yeliki uzilganda Tangrining rahmi keladigan vaqtlarmi bo'ladi. Majusi quchuluqlarga keraki sulhi emas, balki nayz qilishdir. Opam meni jangga otib, erkak deb tuqqan. Yangi e'tiqodim yo'lida kurash qilib, vujudim yilinjab turgan o'tni o'rtanga va islom ochiman deb janggohda yaralangan etimning yolisida yetib qolgan tirdirdim-u. Agar men yenidan erishgan islom e'tiqodimdan yanadigan bo'lsam, mangu nomard bo'lib, ishni ko'rib ketay. Agar otamdan qolgan oltin tamtakni yaxshilikchimani ko'rsatmaydigan bo'lsang, leypiying bilan oyoqingni osmonga qilib qo'yman. Ovozliq kitob Abdi Toli